Til nima ekan? Til bu Alloh taoloning murodi, maqsadini bashariyatga yetkazishlik uchun bir vosita. Va u aytganimizdek Qur'oni Karim shaklida bo'ldi. Demak, mufassir bo'lsin yoki Qur'ondan bir hukm olmoqchi bo'lgan faqih, usuliy olim bo'lsin, u Alloh taoloning bu yerda murodi bu deganda katta bir ishga jur'at qilgan bo'ladi aytganimizdek. Tilning nima uchun katta bir ish deyapmiz? Chunki til agarcha insonlarga ma'no, maqsadlarini yetkazib berish, kommunikatsiya qilish, o'zaro bir-biri bilan muloqot qilish vositasidagi eng buyuk vosita ekan, lekin ana shu vosita ham bir so'zning o'zida turli ma'nolarni anglatishlikka nimadir? Salohiyatlidir. Ya'ni jumlalar, so'zlar boshqa maqsad murodni anglatish, kommunikatsiya paydo qilishlikning eng yuksak vositasi bo'lsa ham, lekin ana shu til va so'z o'zi bir qancha ehtimolotlarga ma'ruzdir. Bir qancha ehtimolotlarga sababdir.